Assalomu alaykum, qadrdon namozxon muxlis. Omonmisiz? Sizlarni oynajahon orqali ko'rib turganimdan bag'oyatda xursandman, shodman. Azizlar, sizlar ertangi 29-noyabrgi namoz jadvali bilan tanishmoqdasiz. Iltimos, kanalimizga yangi bo'lsalaringiz obuna bo'lib, videolarni oxirigacha ko'rib, bittadan like bosib, o'z yaqinlaringizga yuborishda bardavom bo'ling. Ha, azizlar, bu barcha beminnat xizmatlarimiz siz azizlar uchun. Shunday ekan, iltimos, kamtarona mehnatimizni qadrlab, videolarni oxirigacha ko'rib, laykni ayamasdan bosamiz, azizlar. Layk bosish tekin. Layk bossangiz, sizdan pul ketmaydi. Layk bosilsa, menga pul kelmaydi. Layk videoni tarqalishiga sabab bo'ladi, xolos. Shunday ekan, savob ishni birgalikda qilaylik, azizlar. Azizlar, sog' bo'lingizlar, salomat bo'lingizlar. Xayrlashmaymiz. Keyingi efirgacha deymiz. Ha, yana qayta eslatib o'tamanki, Telegram kanal ochganman. Сообщение bo'limiga закреплить qilib qo'yaman. Iltimos, albatta obuna bo'lishni unutmang. Yangi jadvallarni, yangi xabarlarni Telegram kanalda kuzatib borasiz. Sog' bo'lingizlar, salomat bo'lingizlar.